Kimki kechasida "Raditu billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin nabiyyan" deb aytsa, Alloh taolo bu odamniga shunday narsalar beradi, bu odam xursand bo'ladi. Alloh taolo bu odamni rozi qilishlikni zimmasiga oladi. Kim agar shu uch kalimani kunduzi aytsa, men zominman, men zaimman, o'zimga zimmamga olaman, bu odamni qo'llaridan ushlab jannatga olib kiraman degan ekan. Yana qaytaraman. Raditu billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin nabiyya.